Assalomu alaykum, ahli Instagram, assalomu alaykum, ahli Buxoro. Yaxshimisizlar, yaxshimisizlar? Mana bugun bizlar Buxoroga tashrif buyurdik. Buxorolik akalarimiz, yaxshimisizlar? Bugun, aziz do'stlar, 2000 kvadratlik katta obyektni bugun sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Remontga bitta baho berib qo'yinglar. Bir dondan layklarni ayamaylik. Kamida hammaga mana shunday uylar nasib bo'lsa, layk bosgan akalarimizga baho bersangiz bo'ladi. Juda ham chiroyli katta obyekt ekan, aziz do'stlar. 2000 kvadrat ekan kattaligi, ko'rib turayotganlaringizdek. Usta akalarimiz 3,5 oyni ichida xuddi mana shunday chiroyli holatga keltirib berishibdi. Baho bersangiz bo'ladi. Bu obyektimizni 1 kvadrat metriga kelsak, fasad qismini жидкий травенча qilib berganlar. 10 dollardan bo'libdi 1 kvadrat metr, 2000 kvadrat, aziz do'stlar, kvadrat metri. Xo'p, 8 dollardan boshlanadi to 12 dollargacha ekan. Bu 10 dollarlik fasonga bitta baho berib qo'yinglar. Juda ham chiroyli chiqqan, aziz. Usta akalarimiz o'zlari Samarqanddan mana viloyatlar bo'yicha полный qatlam mana shu chiroyli holatda uylarni bitkazib berishyapti. Aziz do'stlar, layklarni ayamaylik. Kamida hammaga bir layk bosgan akalarimizga mana shunday uylar nasib qilib ro'za aylasin. Bemalol telefon qilaverasizlar. Telefon nomeri pastga yozib qo'yganmiz. Agarda sizlar ham fasad qismingizni mana shu chiroyli жидкий травенча qilmoqchi bo'lsangiz, akalarimizga murojaat qilasizlar, chiroyli tarzda bitkazib berishadi. Salomat bo'linglar.